Bugun ikkita Muhammadlar jamoasi o'rtasida jang bo'ladi. Muhammad aka Kingsman va Muhammad Ali aka. Bolalar, birinchi zadание bizada long shot 16 ni tashqarisidan tepamiz. Hamma bitta-bittadan shans. Ketdi. Zadaniyani o'zim boshlab beraman. Hozir birinchisidan sразу девятка qilamiz. Десятка. Hozir 5 shans uraman, xudo xolis. Давай! Darani ham oldim. Yaxshi emas, zo'r. Sizlar mana shunaqa слабый komandaga yig'ib olaman deb bolalarni. Lekin baribir yutamiz. Amir, agar ursangiz bor-ku, gol bo'ladi. Aytdimmi? Aytdimmi uraman deb uraman. Bittada, bittada. Sekin dumilatib qo'ysang kirib chiqadi. Ey, sekin dumilatib qo'ysang. Gol bor bo'lmasa kerak, yerdan sekin. Tovonda teping aka. Давай, ubay! Davomi nima edi? Tushsa qaraylik Marg'ilonning yo'liga. Ozgina qol, ozgina. Bizada jarohatlar ko'p. Ozgina qol. Bu просто fora, fora. Atak bitta o'zi urib berdi. Men tepishim qoldi. Hammasini olib chiqmasam bo'lmaydi. Men ancha xotirjam bo'ldim zarbadan keyin. Bundan ham baland tepishi mumkin. Ha, to'pa qizil kiyib yuborsalar. Bosim o'tkazyapti. Baqir chaqir qilib nima? Komandamdagilar media uncha bo'lmagani uchun bosim ko'tarishyapti. Hozir ko'ramiz. Hozir bosim bilan buni ham yengamiz hozir. Rusiya, давай, Rusiya! Yaxshi tepdim, просто mana buni ko'ringlar bitta. Nimasi? Ey bolalar, tashlashib shunda mana shu bitta butsa olib beraylik, давай. Eng qizig'i trenirovkani boshida ham shu narsani ko'rsatadi. Hozir ham ko'rsatadi. Давай, olib Rusiya. Yaxshi lekin aka, akamizdan kulib bo'lmaydi. Aka haqiqatdan yaxshi tepadi. Faqat ichimda gapiraman. Bizda shans bor, bizda Oybek bor. Komandani qutqaradigan payt keldi, o'zi urmasam. Azaldan Oybeklar o'zi gol ura olmagan hozir. Hop, hop. Uy, Oybek! Boshqa kim? Boshqa kim? Boya eng qizig'i imенно shu Oybek 5 ga 1 da kulyapti. O'zi zo'rg'a 5 ga 1 qilib xursand bo'lib yotibdi. Buni ham 5 ga 1 ga qiziqar ekan. Yaxshi. Ha, ey, komandadan bolalar uradi deb o'yladim-da. Birinchi challenge'da 1-1 bo'ldi. Endi sapernigim hozir kelib qolsa qachonlardir. Biz ikkinchi challenge'ni boshlaymiz. Просто, просто. Спокойно. Yopmayli, yopmayli, yopmayli. Voy! Menga rostdan buni bosim qilyapti. Baqir chaqir qilib baxtim bor. Voy, aka, nima bo'ldi? Sizdan birgami? Sizdan birgami? Nima men hozir kim bilan соперник? Давай, давай. Você te supera, meu, mas caiu na mentira. Tô de salto alto, vou deixar você na Men freestyle'ni men ko'rsataman. Endi chapga. Yo'qmi shu gollar uydagilarga bag'ishlaydi. Birinchisini qo'yamiz. Mani ko'rdirishda bo'ladi. Ko'rdirish ko'rdinglar, qo'rqmadim. Men qo'yaman-da, nechinchisini qo'ysam ham. Mana. Yo. Birinchisini ikkinchisini ham qo'yamiz, lekin birinchisi hisoblanmaydi, baribir. Men aytdim bularga, bor mahoratim shu birinchisidagi desam, yana bitta qilib bering biz uchun deyishadi. Shoqa, davay, shoqa, jigarim. Tashlab qochyapti, berish kerak, tashlab qochish kerak. Qochib boshqa tomonga. Davay, davay. Просто chap oyog'ida uryapti. Любой oyoqda uramiz, любой o'rtada ham uramiz. Uy! Qildi-yu. Boshqa qaytarmayman. Voy! Yana olib chiqishim kerak-da, bilan. Kovach, nima qo'shsan Kovach. Bunda xafa bo'lmasangiz bo'ladi, bu o'zi moychi. Menga aldagin deyishdi, gol urgin deyishmadi. Hamma havi. Oyog'iga tep, oyog'iga tepgan. Nima bo'lsa. Mani aldashga qo'rqyapti, bolalar aldamayapti. Tishini. Qo'y, bo'ldi. Ajoyib. Nima qilyapti bular? O'zi odam. Ha? Bor, rahmat, davay. Voy! O'rgatadi, fintlar o'sha qilmoqchi edi, o'xshagan. Yo, udarni o'rgatmaydi, fintni o'rgatadi faqat. Elastik zo'r o'xshaydi. Voy! Tushibdimi? Rishash 3-challenge, xudo xohlasa 6 ta odam artaga turadi bitta komandadan, 6 ta odam 16 dan tepadi. 6 ta bittada tepish kerak, kim ko'p gol ursa o'sha yutadi. Qani ketdi. Davay, Oy, zo'r narsa haqida gaplashyapmiz. Kimga O'zi tepish o'ylayapmiz? Beda press nechi pul bor hozir? Короче, hammamiz chap burchak. Hammamiz ish qilmaydi. Sofaga tarafga sofani poylaylik, Oybek sofa bilan bor-u, вообще. Oybek bilan Abbos orasiga. Hammamiz bitta joyga. Aka, ketdi. Ey, давай, tep. Kamerani qaytaring, kamerani. Uchta kirdi. Kommentariy yozinglar, nechta kirdi. Короче, bagajni ochdim, ikkita kola bor ekan. 0505 quydik. Bo'sh baklashgan nima qilishni bilmasdan musorga tashlab yubordik, keyin hamma yig'ildik. Hammani kutdik, hech kim kelmayapti. Bunaqa gaplashavermayman, kimdir gaplashishi kerak men bilan. Boshdan. Bo'pti. Syomkadan chiqib qaytib boraman. O'tirib choy poy ichish. Sibirga boramizda, bagaj Coca-Cola bilan, burgerlarni tashlab qo'yib, ko'piklarni o'tiramiz. Anu qizlarni chaqirish yo'q. Bo'lmaydi. Hop, Abbos. Hamma tushundu. Qo'li og'ib ketdi o'zi. Eng qizig'ini aytaymi? G'alaba bizniki, lekin bular ovora bo'lib yotishibdi. Halidan beri yig'ilib, qarang. Oyoqqa kelib qolsa-chi. Bo'pti endi, ey! Angliyskiy urdim, angliyskiy kirdi. Siz urdingizmi? Gap yo'q. Ya 3 ta aka. Yana 3 ta. Kirdi. Muhammad nechta? Kirdi, nechta? Bo'ldi, davay yana Ikkita seriya qildi, ikkita gol urdim. Nima bu? Men bittasini qaytardim zato. Xuddi shunaqa ikkita seriya, ikkita gol. Professional просто. Muhammad aka ikkita urishi, yo bitta yo 3 ta uringlar. 3 ta ursak bo'ldi. 6tada 6 ta uramiz. 6tada 6 ta. Mana men bu seriya xato dedim, mana yangi olib kelyapman hozir. Sразу. Sразу pul yig'ib berishibdi-da. Rahmat hammaga. Hozirgi lekin bitta joyga qarab ketamiz, bo'ldi. Bitta o'yinchi bitta tarafga. Keyin xotdog. Haligi. Varat edingiz siz. Men shunga fora bo'lsa, men turmayman. Qaytaraman. Mashdan urmaydi. Oyog'im turib qoladi. Bittasini qaytaraman kamida. Mard bo'lsalaring mashitga tep. Hammamiz chiqa olaylik mana bu yerda. Давай, давай, давай. Hammamiz chiqa. Qo'rqmalaring. Urolmaydi. Chog'ringizni ko'rdingizmi? Koptolar tepka ustida ko'rinmayapti. Kamera olib turibdi o'tir. Bitta qaytara olmadim, bitta qaytardim lekin. Nimadir qilinglar endi. Давай. Shohruz aka, bizni qaranglar, hozir bizni oilada ayollarimiz kutyapti, biz ketmasak bo'lmaydi. Men yutqizdim. Bitta bekitib qo'ygan 45 im bor, berib yubordim, mayli, o'sha bitta edi. Men unaqa zo'r ish qildim demadim, ikkitasini ham tepaga tepdim. Sizlar. Men ikkita urdim, bitta qaytardim. Aka, bizni yutqizdi mana shu challenjda. Gap yo'q, sog'dim ki yutdinglar. Hammaga rahmat. Keyingi stories ko'rishguncha. Stories. Давай, revansh so'rang. Iltimos qiling, yalinib yorib yuboring, давай. Bir Ha, nima, nima olyapsiz hozir? Ketdi. Bugungi shot yopishma! Qilolmanglar. Bugungi shot bir donagina to'p hisobiga bular yutishdi. Mayli, Qanaqa bir dona, to'rt dona. Bitta. Bitta. Dugdona-yu, dugdona. Mayli, bugun bularga nasib qilgan ekan g'alaba. Agar xohlashsa revansh o'ynaymiz biz. Xohlashsa ular biz xohlashimiz kerak. Revansh ko'ramiz. 5000 ta like, keyingi revanshda ko'rishamiz. Kuchli baribir kuchli. Revansh bo'lsa revansh. Bo'pti, 5000 ta like, bolalar, 5000 ta like. Biz yana qaytamiz, revanshni ulardan so'rab olamiz. Ketdi.